Assalomu alaykum aziz onajonlar, xolajonlar. 149 million aksiyasida nima bor? Singlim degan opajonlarimiz uchun ayni yozga muzdekini ustimdagi mana shunaqa xalpirab turadigan adrasli gulli shunaqa asal shtapillarimiz keldi opajonlar. Ushbu ko'ylagimizni sizlarga yaqinroqdan ko'rsatib o'taman. Ko'ryapsizlar, tepalari shunaqa neobichniy bichilgan, qo'llari shunaqa uzungina, eteklarida shunaqa chiroyli qo'sh eteklari bor. Shunaqa asal adras ko'ylaklarimiz keldi. Materiali xilpirab turadigan muzdekini shtapil. Mana yaqinroqdan ko'rsatsak bo'ladi. Asal ko'ylaklarimiz juda ham chiroyli turadi. Opajonlar bemalol kelib do'konimizdan 48 dan 58 gacha 149 mingdan shunaqa ko'ylaklarimizni olsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli turadi. Shoshilinglar, kelinglar, ovolinglar. Mana yenglarni qaranglar. Qanaqa to'kilib, spushniy bo'lib turadi. Hammalarni aksiyamizda kutamiz. 149 mingdan kelinglar.